Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on 2011-yildan buyon ilk marotaba Iroqqa tashrif buyurdi. Jamal Abdul Nasirdan keyin Isroilga qarshi bayroqdorlikni Saddam Hussein olgan. Arab millatchiligini qaytarib. Arab millatchiligini aniq qilib. Lekin boshqa tomoni ham bor-da. Misol uchun Saddam Hussein Iroqni yiqitilgandan keyin mintaqada Amerikaning va Isroilning eng katta oponenti Eron kuchayib ketib qoldi. Shimoliy Iroqdagi barzoniylar bilan yaqin, lekin ularni mustaqil bir davlat sifatida bo'lish ham Turkiyaning o'sha milliy suverenitet, hududiy daxlsizligi putur yetkazuvchi bir omil sifatida ko'radi. AQSh va NATO omili Turkiya Iroq munosabatlarida qanday rol o'ynaydi yoki qanday ta'sir ko'rsata oladi? Shimoldagi kurdlar yashaydigan Erbil shahriga keldi va u yerda alohida muzokaralar o'tkazdi. Kurdlar masalasida faqat Amerika emas asosiy faktor. Amerika albatta, Isroil Amerika asosiy faktor hisoblanadi, lekin Rossiya ham asosiy o'yinchi bo'lgan. Agar mana shu tarixiy faktlarga qaraydigan bo'lsak, birinchi kurd omilini ruslar qo'llagan. O'sha 1980-yildan to bugungi kungacha Turkiya 15 dan ortiq Iroq hududlarida harbiy amaliyotlar o'tkazganini ham aytib o'tishimiz joiz. Endi Turkiya tomonidan mana bu loyihaning taklif qilinishi Eronning aytarlik Bandar Abbos va boshqa loyihalarning qiymatini, geosiyosiy qiymatini, geoiqtisodiy qiymatini ancha pastga tushiradi. Jinoyat olamidagi mashhur o'sha Det Hasan ham etnik kurd bo'lgan, bilasizlar. Aynan Turkiyadagi o'sha Kurdiston ishchi partiyasiga juda katta qurol yordamini amalga oshirgan shaxs sifatida. Assalomu alaykum. Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on 2011-yildan buyon ilk marotaba Iroqqa tashrif buyurdi. Bu strategik tashrif atrofidagi savollar bilan siyosiy tahlilchilar Kamoliddin Rabbimov, Habibulloh Azimov va Ravshan G'oziyevlar bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Mana oradan 13 yil deyarli vaqt o'tgandan keyin Erdo'g'on ilk marotaba Iroqqa tashrif buyuryapti. Dastlab mavzuning asosiy savollariga o'tishdan oldin Erdo'g'onning Iroqqa ushbu tashrifining asosiy sabablariga to'xtalib o'tsak. Turkiya bilan Iroq qo'shni davlatlar hisoblanadi. Ikkalasi ham bir-biriga ham iqtisodiy, madaniy, tarixiy bog'lari bor. Ikki davlat doimo munosabatlarida yaxshi bo'lgan. Shu sovuq urush davrlarida ham hatto bir-biriga hali munosabatlarida bunday keskinliklarni ko'rmaymiz. Yaxshi munosabatlarda bo'lgan. Endi Erdo'g'onni orada 11 yil bormaganligini sababi, 12 yil bormaganligi sababi bir qancha omillar bilan bog'liq. U yerda shu Arab bahoridan keyin Iroqdagi tartibsizliklar va u yerdagi xavfsizlik yaliklarini izdan chiqishi omillar bilan bog'lashimiz mumkin. Endi Erdo'g'onni Turkiyani Iroqqa doimo lekin munosabatlari strategik jihatdan muhim hisoblanadi. Tashrifning asosiy sabablari birinchi iqtisodiy va xavfsizlik masalalari deb aytishimiz mumkin. Turkiya bilan Iroq munosabatlari, masalan, agar savdo munosabatlariga qaraydigan bo'lsak, 2023-yilda 20 milliard dollar tashkil qilgan. Bu ham ko'rishimiz mumkin, masalan, Turkiyaning qo'shni davlatlarida eng birinchi o'rinda turadi hali savdo aloqalari hajmi bo'yicha. Masalan, Eronniki bilan juda ham kam, 10 milliard atrofida edi. Eron bo'lmasa juda katta davlat Turkiyaga o'xshash. Iroqda aholisi kam bo'lsa ham, yarmi bo'lsa ham, Eronda yarmi bo'lsa ham, lekin nima o'sha savdo aloqalari bo'yicha 20 milliard tashkil qiladi. Bunda 13 milliard Turkiya eksport qiladi, 7 milliard import bo'ladi. Mana shu masalalar, tijorat masalalarini bir qancha mana loyihalar bo'ldi. Shu loyihalar haqida gaplashishimiz mumkin. Keyin xavfsizlik masalasi. Xavfsizlik masalasi bevosita Kurd ishchi partiyasi bilan bog'liq, PKK deyiladi. Va mana shu omillar bilan bog'liq edi. Rahmat. Biz bilamizki, o'sha 1932-yilda Iroq Britaniyadan to'liq mustaqil bir davlat sifatida tashkil etilgandan keyin Turkiya bilan munosabatlari yaxshi bo'lgan, qachonki bu 1958-yilgacha bo'lgan davrda. 58-yilgacha bo'lgan davrda Iroq monarxiya ostida boshqarilgan, bilamiz, o'sha Hoshimiy xonadon tomonidan 1958-yilda harbiylar tomonidan davlat hokimiyati ag'dariladi va inqilob yo'li bilan va hukumatga Abdulkarim Qosim hokimiyatga kelishi, albatta Abdulkarim Qosim hokimiyatga kelishi bilan birga biz Iroqning Bag'dod paktidan chiqib ketganligini ham bilamiz tarixdan.
va asta-sekinlik bilan o'sha ba'zichilar hokimiyati, sotsialistlarning hokimiyatiga kelishi albatta Turkiyani xavotirga sola boshlaydi. Bu yerda Turkiyaning uchun ham eng nozik nuqtalardan biri sifatida ko'riladigan etnik masalalar, kurdlar bilan bog'liq masalalar Iroqning ichida ham xavotirli hisoblangan aslida, lekin ba'zi bir davrlarda Iroq kurd muammosini Turkiya uchun nima qilgan o'sha bir vosita sifatida foydalangan davrlarni ham ko'rishimiz mumkin. Qachonki o'sha 1960-yillarda Turkiya Iroq muammolari munosabatlarini yomonlashishiga sabab bo'lgan bir davr bor. Bunda o'sha Turkiya o'zining qishloq xo'jaligi sohasini rivojlantirish uchun Yaqin Sharq uchun eng unumli suv havzalaridan biri bu o'sha Dajla va Firot daryolarini yopib katta bir loyihalarni amalga oshiradi. Mana shundan keyin suv masalasi o'rtaga chiqadi. Va suv masalasi o'rtaga chiqqandan keyin biz bilamiz o'sha bu Dajla va Firot keyinchalik Eron-Iroq urushiga ham Shattul Arab bilan bog'liq voqea o'sha 8 yil davomida Eron-Iroq urushiga ham katta ta'sir o'tkazgan. Mana shu davrlar davomida o'sha kurdlar bilan bog'liq masalalar muammo bor ekan, o'sha Iroq va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar ba'zan ziddiyatli holatlar ham keltirib chiqargan. O'sha 1980-yildan to bugungi kungacha Turkiya 15 dan ortiq Iroq hududlarida harbiy amaliyotlar o'tkazganini ham aytib o'tishimiz joiz. Mana shu Arab bahoridan keyin Saddam Husayn o'sha hokimiyatdan ketishi, undan keyin Arab bahori voqealari Iroqdagi ijtimoiy siyosiy vaziyatni qaysidir ma'noda o'zgartirib yubordi. Shiyalar hokimiyatga kelishi va bu albatta Eron bilan Iroq munosabatlarini yaqinlashish kabi masalalar oxir oqibatda o'sha Turkiyaning Iroqdagi qaysidir geosiyosiy manfaatlarga putur yetkazdi. Katta bir loyihalari bor edi, bu loyihalar keyinchalik ortga surilishga majbur bo'lib qoldi Turkiya tomonida. Bugun qaysidir ma'noda Turkiya bir fursat, bir nima deydi, vaziyat sifatida baholayaptiki, o'sha Ko'rfazdagi mamlakatlar bilan yaqinlashish Turkiyaning ham iqtisodiy, ham ijtimoiy, ham geosiyosiy mavqeini nima oshirishga harakat qiladigan bir vosita sifatida ko'rmoqda bu munosabatlarda. Barcha yangi uylar bir joyda. yangiuylar.uz saytida. Kamoliddin aka, mana yuqorida ham biroz o'sha to'xtalib o'tildi kurdlar masalasiga. O'zi Iroqdagi umuman o'sha mintaqadagi kurdlar masalasi Turkiya tashqi siyosatida qanday o'rin tutadi yoki tashqi siyosatiga qanday ta'sir qiladi? Xo'p, agarki Turkiyadagi tashqi siyosat bilan yoki ichki siyosiy muammolarni iyerarxiyaga tartibga soladigan bo'lsak, Turkiya rasmiy Anqara uchun birinchi o'rinda turadigan muammo yoki masala bu kurd separatizmi. Aytaylik, Turkiya uchun Suriyadagi yoki mintaqadagi geosiyosat, Eron bilan raqobat, Rossiya bilan ba'zan ziddiyatlardan ko'ra kurd separatizmi har doim u Erdo'g'on kelishdan oldin anchagina o'tkirroq muammo edi. Erdo'g'on islamist, ya'ni siyosiy islomiy qarashdagi shaxs bo'lganligi uchun ichkarida kurdlar bilan turklarni ma'lum bir darajada integratsiya qilishga muvaffaq bo'lgan siyosatchi. Lekin shunday bo'lsa-da, kurd separatizmi Turkiyani juda ham kuchli bezovta qilgan. Bir vaqtlar rasmiy Anqaraning mafkurasi dunyoviy millatchilik bo'lgan va mana shu paytda kurdlar tomonidan kurd millatchiligi oldinga surilgan. Va shuning uchunki rasmiy Anqara yoki Turkiya mana mintaqadagi qolgan 3 davlat bilan kurd separatizmi borasida hamkorlik qilishga, yagona bir pozitsiyada bo'lishga yoki yaqin bir pozitsiyada bo'lishga har doim intilib kelgan. Turkiyadan tashqari bu qaysi davlatlar? Demak, bu Suriya, Eron va Iroq. Iroqning shimoliy qismida anchagina katta bir hajmdagi kurd aholisi yashaydi va Arab bahoridan keyin Iroqda ma'lum bir darajadagi federalizm, ya'ni tarqoqlik, hududiy tarqoqlik, etnik tarqoqlik amalga oshib bo'ldi. Va etnik kurdlar shimolda, Iroqning shimolida joylashgan etnik kurdlar ma'lum bir darajadagi ichki va tashqi siyosatda siyosiy erkinliklarni qo'lga kiritib oldi va bugun Bag'dod bilan Erbil o'rtasida demakki ma'lum bir ziddiyatlar ham bor. Demak, Erdo'g'on birinchi bo'lib Bag'dodga bordi va ikkinchi bo'lib o'sha shimoldagi kurdlar yashaydigan Erbil shahriga keldi va u yerda alohida muzokaralar o'tkazdi. Demak, Erdo'g'on kurd separatizmi yoki mana Kurdiston ishchi partiyasi borasida alohida kelishuvlarga erishdi. Bu tashkilot bilan Iroqning kurashuvi borasida kelishuvlarga erishdi. Jami bo'lib 24 ga yaqin kelishuvlar, memorandumlar imzolandi va shulardan eng muhimi, ya'ni Turkiya uchun asosan 3 yo'nalish ishimiz mumkin. Demak, xavfsizlik, iqtisodiy hamkorlik yoki yo'l transport logistika loyihasi va 3-uncisi suv resurslarini taqsimlash.
va demakki Kurdiston ishchi partiyasi borasida bu partiya Iroqda man qilingan va u bilan kurash olib boriladigan partiya yoki siyosiy kuch sifatida e'lon qilindi va Turkiya bilan ikki davlat o'rtasida kelishuvga erishildiki, birgalikda ularga qarshi kurashishga. Haqiqatan ham to'g'ri aytishyapti. Turkiya uchun bu xavfsizlik masalasi juda muhim masala hisoblanadi, chunki o'sha Kurd ishchi partiyasi O'jonan tarafidan bilamiz qurilgan 80-yillarda shundan boshlab Turkiyadagi o'sha separatistik faoliyatlar kuchayib ketgan. Har yili o'nlab haligi turk askarlari shular bilan urushda halok bo'ladi. Masalan 2023-yilda ham dekabr oylarida eng yangisi bo'lgan 2 marta jang bo'lib 28 ta turk askari o'ldi. O'sha paytda Turkiyaning tashqi ishlar vaziri Hakan Fidan ham boshqa haligilar ham juda ham qattiq fikrlar bildira boshladiki, aytdi, agar dedi, biz dedi Iroq hukumatidan dedi, shuni talab qilamizki, bu Kurd ishchi partiyasini aslida himoya qiluvchi Iroqda bir joy bor, Sulaymoniy degan joy bor. Sulaymoniyda ular Talaboniy oilasi hukmronlik qiladi. Talaboniy oilasini shu Kurdiston vatanparvarlar birligi degan tashkiloti bor. Bu bevosita o'sha PKK bilan bog'liq partiya harakat hisoblanadi va o'sha Kurdiston vatanparvarlar birligi PKKga yordam berib keladi. Harbiy, har xil logistik yordam bo'lsin, qurol-yarog' bo'lsin, moliyaviy bo'lsin va qattiq talab qo'ydi. Agar dedi shu Sulaymoniydagi Talaboniy oilasini bu masalaga yordam masalasini jiddiy ko'rib chiqmasa, biz boshqa nima dedi, harakatlar qilishimiz mumkin dedi. Bir qancha harbiy operatsiyalar qiladi Iroq mintaqasida. Lekin mana shu sa'y harakatlar natijasida mana PKK shu paytgacha mana shu tashrifdan oldin terror tashkilot deb qabul qilinmagandi. Mana shu tashrifdan keyin PKK terror tashkilot sifatida deb rasman e'lon qilindi Iroqda. Iroqdagi kurdlar ikkita asosiy siyosiy partiyaga bo'linishadi, agar siyosiy nuqtai nazardan aytadigan bo'lsak, ular ko'proq mazhabiy nuqtai nazardan sunniylar. Bugun o'sha biz bilamiz, o'sha Mustafa Barzoniy tomonidan asos solgan Kurdiston demokratik partiyasi, o'sha Kurdiston shimoliy Iroqdagi Kurdiston avtonomiyasining o'sha rahbarlari Masud Barzoniy, Nishirvan Barzoniylarning otalari hisoblanadi va ikkinchisi bu Jalol Talaboniyning Kurdiston yurtsevarlar birligi. Mana shu ikkita siyosiy bo'linish albatta Turkiya bilan Barzoniylar har doim yaqin munosabatda bo'lgan. Isroil bilan ham yaqin munosabatda bo'lgan, Turkiya bilan ham juda ham yaqin munosabatda. Masalan, Masud Barzoniy eski o'sha davlat rahbari, Muxtor Hududning eski davlat rahbari bir necha marta Turkiyaga davlat tashriflari amalga oshirgan. Lekin asosiy masala Turkiyadagi o'sha Iroqdagi kurdlar bilan bog'liq muammoda bu Talaboniy oilasi bilan bog'liq masala, ayniqsa o'sha Sulaymoniy markazli kurdlar, kurd siyosiy harakatining Turkiya bilan munosabatlari biroz ziddiyatli hisoblanadi va ular o'sha Turkiyada terrorchi tashkilot sifatida e'tirof etiladigan PKK partiya Karkerin Kurdiston o'sha Kurdiston ishchi partiyasini ham harbiy, ham siyosiy, ham moddiy ta'minotchi davlatlar o'sha bir nima deymiz, qo'llab-quvvatlovchi guruh sifatida e'tirof etiladi. Asosiy muammo bu o'sha Talaboniylar bilan bog'liq, ya'ni butun Iroqdagi kurdlar bilan bog'liq emas. Bu endi o'sha Talaboniylar qabilasi moliyalashtiradimi bu? Endi biz bilamizki, Saddam Husayn hokimiyati ag'darilgandan keyin Talaboniy Iroqda ma'lum bir vaqt davlat rahbari sifatida ham faoliyat yuritgan. Haqiqatan katta ta'sirga ega bo'lgan oila hisoblanadi ular. Endi yaqin sharqda o'sha Iroq, Yaman kabi mamlakatlarda o'sha qabilachilik tizimi hali hamon saqlanib qolgan. Undan hali o'sha mintaqadagi arab davlatlar voz kechganicha yo'q, ularning siyosiy ta'siri nihoyatda kuchli. Rahmat. Kamoliddin aka, Turkiya va Iroq rahbarlari o'sha uchrashuvida energetika va siz ana yuqorida aytib o'tganingiz o'sha yangi yo'l loyihalari ko'rib chiqildi-da. Endi mana shu loyihalardagi sektordagi hamkorliklarda asosiy muammolar nima? Bular to'qnash keladigan. Qarang, o'zi dunyoda mana dunyodagi ko'plab geosiyosat bo'yicha mutaxassis olimlar aytadiki, bundan keyin hududlar uchun geosiyosatda kurash bo'lmaydi. Aksincha, transport logistika, geoiqtisodiy bog'liqliklar uchun raqobat kechadi.
Va aynan demak mana Erdo'g'onning Iroqqa safari fonida mana shunday raqobatning yana bittasini ko'rishimiz mumkin. Demak, Erdo'g'on keyingi bir necha yillar davomida 28 yilga qadar taxminan 18-20 milliard dollar sarflanishi kerak va taraqqiyot yo'li deb nomlangan katta bir loyiha bu Iroqning shimolidan Turkiyadan toki Fors ko'rfazi deymiz, arablar Al-Halijil Arabiy deydi, ya'ni Arab ko'rfaziga qadar chiqadigan katta bir loyiha 1200 km. Bu demak Iroq orqali Turkiyaga keladi, Turkiyadan Yevropaga va aytaylik o'sha shimoldagi boshqa davlatlarga bemalol bog'lanish mumkin bo'ladi. Demak, Turkiya keyingi 1 yil davomida mana shu loyihaga Eronni jalb qilishga harakat qilgan. Demak, 3 ta davlat o'rtasida bo'lsa mana shu loyiha deyapti. Demak, Iroq, Eron va Turkiya. Lekin Turkiya bu loyihaga qo'shilmadi. Turkiyaning o'zini muqobil loyihalari bor, chunki mintaqada geosiyosiy ikkita qutb shakllanyapti yoki ikkita komanda shakllanyapti. Eron bu Hindiston orqali, demak, Rossiya, Eron va Hindiston bu endi Hindiston to'laqonli Rossiyaning geosiyosiy komandasida emas, lekin u ikkita tomondan ham dividendlar olishga harakat qilayotgan davlat. Lekin Rossiya bilan Eronning munosabatlari bugungi kunda juda ham ijobiy. Ular kollektiv g'arbga qarshi bo'lgan loyihalarni tepasida boshida turibdi. Endi Turkiya tomonidan mana bu loyihaning taklif qilinishi Eronning aytarlik Bandar Abbos va boshqa loyihalarning qiymatini, geosiyosiy qiymatini, geoiqtisodiy qiymatini ancha pastga tushiradi. Lekin bunday iqtisodiy loyihalarda davlatlar o'zining vetosini qo'ya olmaydi. Unday qandaydir bir mexanizm mavjud emas. Demak, mintaqada mana shu loyiha atrofida Turkiya va Eron bular demak geoiqtisodiy katta bir raqiblar. Va bu loyihadan Turkiya juda ham manfaatdor. Turkiyadan tashqari Yevropa ittifoqi va kollektiv g'arb anchagina manfaatdor. Qolaversa, xavfsizlik masalasida ham mana o'sha kurd separatizmini Eron o'zi uchun ma'lum bir ma'noda tahdid deb biladi. Lekin yillar davomida kurdlar bilan rasmiy Eronning yashirincha yoki oshkora munosabatlari normallashgan. Ya'ni Eronda kurd separatizmi juda ham ashaddiy emas. Davlatchilikka ta'sir qilmaydi mi? Ta'sir qanday, ya'ni o'rtadagi yashirin munosabatlar shakllanganligi uchun ham Tehronning pozitsiyasi bu masalada juda ham qat'iy va juda ham birlamchi emas. Bu yerda nozik nuqtalar bor, shakllangan munosabatlar bor. Va bu masalada ham, demak, Turkiya bilan Eronning qarashlari aynan bir xil ohangda emas. Umuman olganda ular yaqin, lekin aynan bir xil ohangda emas. Rahmat. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerakki, o'sha bugungi Barzoni oilasi, o'sha Mustafa Barzoni Eron hududlarida ilk kurd mamlakati Kamari Mahabbat degan bir davlat tashkil qilgan va keyinchalik bu Eron o'sha SSR armiyasi chiqib ketgandan keyin bu davlat qisqagina davri bor va u yiqiladi va natijada davlat rahbari Qodim Muhammad o'limga hukm qilinadi, Barzoni Moskvaga qochib ketadi. Va keyinchalik Iroq hududlariga o'sha 58 yildagi inqilobdan keyin Iroq hududiga qaytib keladi. Endi u kurd omili bu yerda juda ham qaltis masalada. Haligi hatto Amerikani adashmasam Kissinger aytgan, kurdlar bizni u mintaqadagi bir detonator vazifasini bajaradi deganda. Chunki agar qaraydigan bo'lsak, u mintaqadagi hamma davlatda kurd separatistik harakati bor. Suriyada PYD, YPG, Iroqda ham bor o'zida o'sha boyaga aytgan Kurdiston yurtsevarlarligisi. Undan tashqari PIJAK degani bor Eronda. Hammasi terrorchi tashkilot sifatida olingan. Bular aksariyati bir-biridan olingan, bir xillar tan olgan, bir xillar tan olmagan. Lekin Turkiya qattiq pozitsiyada turadi. Bu PKKni terror tashkilot sifatida kim bilan diplomatik munosabat o'rnatmoqchi bo'lsa, shuni terror tashkilot sifatida e'lon qilishligini kutib qoladi har doim. Hatto 2007, mana Turkiya masalan Shimoliy Iroqdagi kurdlarning mustaqil davlat sifatidagi referendumini ham juda ham qattiq keskin tanqid qilgan edi. Buni hech qanaqa xalqaro huquq nuqtai nazaridan tan olish mumkin emas. Boshqa davlatlarni ham nima qilgan? Bunga da'vat etgan. Turkiya Iroqdagi Shimoliy Iroqdagi Barzoniylar bilan yaqin, lekin ularni mustaqil bir davlat sifatida bo'lishi ham Turkiyaning o'sha milliy suverenitet, hududiy daxilsizligi putur yetkazuvchi bir omil sifatida ko'radi. Lekin Shimoliy Iroqdagi Barzoni oilasi hech qachon PKK bilan u darajada yaqin bo'lmagan. Ya'ni Turkiyaning u yerda Turkiyaning ta'siri bor, u yerda mazhabiy nuqtai nazardan kerak bo'lsa, tariqat masalalari ham u yerda katta rol o'ynaydi. Endi energetika sektoridagi hamkorlik yoki mana shu energiya omiliga to'xtalaylik. Energetika sektorida bilamizki, Iroq juda ham energiya resurslariga boy davlat. 145 milliard barrel nefti bor. Bu bilan u dunyoda 4-o'rinda turadi, hatto Rossiyadan ham ko'p neft
Şimdi gazı hem, gaz zahireleri hem. Şu deft gaz sahası da cüdeyem katta potansiyelge ige bu gam için, resursge ige bu gam için. Türkiye her daim Irak meselesi de şu energetik amını da asasi amını bulgen. Mesela şu Kirkuk yumurtalı degen proyektler, loyihalar var. Gaz kuvurları, neft kuvurları var. Mana şu üçün hem, ondan taşkari yani birlikte şuna kengi loyihalar var idi ki, şu Irak'taki neftini Türkiye orqali Avrupa'ya taş. Çünkü bir de mana shu tranzit ham o'ziga arzon neft oladi, ham tranzit orqali Turkiya daromad ko'radi bundan. Balaga biroz unda biroz avval to'xtalganligi temir yo'li ham bu shu maqsadlarda xizmat qiladi. Hozircha uni hali turklar hizli tren deb aytdi, tez yurar. Ana tez yurar poyezd yo'nalishi 15 ta stansiyasi bo'ladi deyapti. Basradan shu ligigacha Diyarbakir tomonlarigacha keladigan bir anov deyapti. Chunki aholini toshishligi tranziti ham muhim. Baligi ko'rishimiz mumkin. Bu doimo mana shu shaxslar o'rtasidagi ligi o'sha temir yo'ldan ligi qilinishi keyinchalik deyapti. Bu tijorat uchun, o'sha neft toshish uchun, hamma ligisi uchun xizmat qiladi bu temir yo'l degan fikrlar aytilyapti. Bu haqiqatan ham shunday, shunga xizmat qiladi. Iroqdagi energiya resurslar, zaxiralar haqida gapirdim. Asosiy katta qismi bugun o'sha shimoliy Iroq hududlarida, Mosul, Kirkuk, Sulaymoniya kabi viloyatlarga to'g'ri keladi. Biz bilamiz, Turkiya Iroq hukumatida shunaqa bir hadik borki, bu o'sha Saddam Husaynda ham bo'lgan, bugungi hukumatda ham bor u. Xuddiki o'sha Turkiyaning o'sha misoqi milliy chegaralar ichidagi hududlar sifatida ko'riladi. Ya'ni Turkiya mana shu hududlarga doim ko'z olaytiradi. Usmoniylar. Bu Usmoniylar bu o'sha birinchi o'sha Sevrga taklif qilgan Turkiyaning mustaqil Turkiya Respublikasining hududlari ichidagi hududlar sifatida ko'rilgan. Aynan mana shu yerda hatto o'sha Barzoniylar bilan Turkiyaning yaqinlashuvi ham Iroq hukumatini nihoyatda nima qilgan, nima deydi, hadikda xavotirga solgan. Shuning uchun asosiy Turkiyada Iroqdagi asosiy energetika resurslar mana shu shimoliy Iroq hududlarida va Turkiyaning u yerda bilamiz o'sha 1980-yil o'rtalarida ikkita katta loyihasi bor va mana shu quvurlar orqali Turkiyaga va undan keyin Yevropa bozorlariga sotiladi, olib ketiladi. Rahmat Kamoldin aka, endi AQSh va NATO faktori ham kuchliroq Rossiya Xitoyga nisbatan Iroqda. Shunday ekan, AQSh va NATO omili Turkiya Iroq munosabatlarida qanday rol o'ynaydi yoki qanday ta'sir ko'rsata oladi? Bitta narsaga to'xtalib o'tish kerak. Rossiya mana bu taraqqiyot yo'li loyihasiga juda ham jiddiy bir shubha bildiryapti. U aytayaptiki, ya'ni Rossiyadagi ekspertlar va Rossiya ommaviy axborot vositalari bu loyiha hech qachon amalga oshmaydi degan bir fikrni ham aytayapti. Ya'ni bu nuqtai nazardan Rossiya demak mana shu loyihani amalga oshmasligidan ma'lum bir darajada manfaatdor. NATO yoki kollektiv g'arbni bu yerda ikkiga bo'lish mumkin. Ya'ni yuqorida mana aytildiki, Amerika Qo'shma Shtatlari kurdlarni demakki mintaqa davlatlariga ta'sir qilish vositasi sifatida ishlatib kelgan. Turkiya mana bir necha yillar oldin rasmiy Anqara yoki Erdo'g'on bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi sovuqlikning birinchi uchtalikdagi bitta sabablardan bittasi bu o'sha Washington kurdlar masalasida demak Anqaradan yoki Turkiyaning pozitsiyasidan jiddiy bir farq qiladi. Ya'ni Turkiya doim kurdlar masalasida, separatizm masalasida yoki ularni terrorist deb tan olishni talab qilgan, lekin Washington doim boshqacharoq bir qarashda bo'lgan yoki aniqrog'i kurd separatizmini u yoki bu darajada qo'llab-quvvatlagan, albatta norasmiy bir shaklda ba'zan. Endi Yevropa ittifoqida o'ylaymanki, Yevropa ittifoqi davlatlarini ham Turkiya bilan munosabatlari bir xil emas. Aytaylik, Fransiya bilan Turkiya munosabatlari bitta ko'rinishda, lekin Turkiya bilan Germaniya yoki Turkiya bilan aytaylik Ispaniya, Portugaliyaning munosabatlari anchagina ijobiyroq. Shu nuqtai nazardan NATOning yagona yaxlit pozitsiyasi haqida gapirish qiyindir, chunki NATOning rasmiy pozitsiyasi bunday masalalarda aytaylik davlatlarning hududiy yaxlitligi, demak NATO a'zo davlatlarning manfaatlariga borib taqaladi. Lekin alohida milliy davlatlarning yoki NATO a'zo boshqa davlatlarning Turkiyaga munosabati yuqorida aytganimdek anchagina farqli bo'lgan va farqli bo'lib qolyapti. Misol uchun bitta detal, Yevropa ittifoqiga Turkiyaning kirishiga birinchi bo'lib veto qo'yayotgan davlat odatda Fransiya. Chunki Yevropa ittifoqida 3 ta muhim davlat organi mavjud, ya'ni konfederatsiyaning muhim bir institutlari mavjud. Shulardan bittasi Yevropa parlamenti.
Yevropa parlamentidagi o'rinlar milliy a'zo bo'lgan davlatlarning aholisiga qarab bo'lib beriladi. Eng katta fraksiya Germaniyaga to'g'ri keladi, ikkinchi o'rinda Fransiyaga to'g'ri keladi. Angliya chiqib ketib qoldi. Endi faraz qiling, mana shu fonda agar Turkiya Yevropa ittifoqiga kiradigan bo'lsa, eng katta fraksiya Turkiyaga to'g'ri keladi, chunki Turkiyaning aholisi keyingi paytda Germaniyaning aholisidan ko'ra ko'payib boshladi. Qolaversa, mana Turkiyadagi eng baribir salohiyatli yoki ancha katta bir o'ringa, mana keyingi munisipal saylovlarda yoki mahalliy saylovlarda Adolat va taraqqiyot partiyasining ulushi biroz qisqardi yoki jiddiyroq qisqardi. Shunday bo'lsa-da, Turkiya elektoratining 3dan 1 qismi odatda mana shu partiyaga ovoz beradi. Endi faraz qiling, Yevropa ittifoqida Turkiya o'tiradigan bo'lsa, Turkiyadan kelgan deputatlarning yarmi yoki undan ozrog'i mana Islomiy partiya misolida o'zining ifodasini topish kerak. Bu Yevropa ittifoqidagi siyosiy mana kuchlarni, avvalambor Fransiyani yoki boshqa davlatlarning manfaatiga unchalik to'g'ri kelmaydi. Albatta, tashqi siyosat umuman qaror qabul qilishda katta rol o'ynaydi. Shunday, shunday. Amerika bilan NATOni haqiqatan ham Iroqda pozitsiyasi kuchli. Zotan Iroqda shu maqsadlarda bosib oladi Amerika. Rejim almashtirish. Rejim almashtirish bahonasida. U mutlaqo Amerikani u yerda ta'sir bor, harbiy bazalari bo'lganligi uchun ham, boshqa bo'lganligi uchun ham. Lekin masalan Turkiya bu o'zi ham NATOning a'zosi. Va hatto mana shu Iroq hujumlari paytida lekin Turkiya nima bo'lgan, bunga qarshi bo'lgan, shuni aytish kerak. Turkiya hatto aytganki, biz o'z hududimizdan foydalanmaymiz, mana shu NATOni Iroqqa operatsiyaga ruxsat bermaymiz degan, lekin keyin Turkiyaning o'zi ham ishtirok etib boshqa qilgan holatlar bo'lgan. Bu ham Amerika bilan munosabatlarini buzilishiga chop kelgan. Chuval krizi deydi. Turklarda haligi qop kiygizdirib askarlarini, turk askarlarini haligi Iroq chegarasidan chiqarib yuborish holatlar bo'lgan. Bu haligi kinolarda ham ko'ringan. Kurdlar vodiysida ham ko'rsatilgan shu narsa. Haligi qop kiygizdirib chiqarib yuborish bu juda ham katta haligi bo'lgan. Amerika bilan Turkiya munosabatlariga ta'sir ko'rsatgan, salbiy ta'sir ko'rsatgan. Endi haqiqatan ham Amerika bilan NATO bu masalada Iroqdagi aloqasi kuchli, lekin shuni ham aytish kerakki, bu biroz aytish kerak bo'lgan bir masala deb o'yladim. Kurdlar masalasida faqat Amerika emas asosiy faktor. Amerika albatta, Isroil Amerika asosiy faktor hisoblanadi, lekin Rossiya ham asosiy o'yinchi bo'lgan. Agar mana shu tarixiy faktlarga qaraydigan bo'lsak, birinchi kurd omilini ruslar qo'llagan. Usmoniy Turkga qarshi, Usmoniy Turklarga qarshi o'sha Erzurumdagi, Vandagi konsulliklar orqali o'sha yerdagi kurdlarni separatistik g'oyalarini ligiga qarshi qo'llay boshlagan. Birinchi Chor Rossiyasi bo'ladi. Jinoyat olamidagi mashhur o'sha Detxasan ham etnik kurd bo'lgan, bilasizlar. Aynan Turkiyadagi o'sha Kurdiston ishchi partiyasiga juda katta qurol yordamini amalga oshirgan shaxs sifatida. Bundan keyin boyagi aytganingiz, omil aytgan Mahabad davlatini ham Rossiya Sovet Ittifoqi qurib bergan. 2015 yil oxirlarida o'sha Suriya chegarasida Rossiya qiruvchi samolyoti urib tushirilganda, yana Turkiya chegarasi buzib o'tilgandan keyin, shundan keyin ham rasmiy Moskva turklarni qandaydir chaqirib, ular bilan qandaydir rasmiy aloqalar o'rnatgan o'sha vaqt. Moskvada ular ofisi bor, o'sha haliginarda tan olish masalalarigacha, haligi Erbil hukumatini tan olish masalalarigacha bahslar kuchayib ketgan uchun. Lekin baribir ham shuni ham aytish kerak, hozirgi paytda Iroqda Amerikani pozitsiyasi kuchli. Iroq shu maqsadlarda Amerikani, Iroqni shu maqsadlarda Amerika bosib olgan. U yerdagi shu energiya resurslariga nima qilish, egalik qilish va u yerdagi o'sha geosiyosiy mavqeyini oshirish. Qanchalik shu narsadan foydalana olyapti Qo'shma Shtatlar, aytaylik? Yuqori darajada foydalanyapti deya olamiz. Agarda masalan u yerda Amerika bazasi bo'lmaganda yoki u yerda Saddam rejimi bo'lganda, balki bugun Isroil uchun eng katta muammo shu Saddam bo'lib qolgan bo'lishi mumkin edi. Chunki u o'sha haligi Jamal Abdul Nasirdan keyin Isroilga qarshi bayroqdorlikni Saddam Husayn olgan. Arab millatchiligini qaytarib, Arab millatchiligini qilib. Lekin boshqa tomoni ham bor-da. Misol uchun Saddam Husayn Iroqni yiqitilgandan keyin mintaqada Amerikaning va Isroilning eng katta oponenti Eron kuchayib ketib qoldi. Va bundan Arab davlatlari nihoyatda norozi bo'ldi. Saudiya Arabistoni ham qosh qo'yaman deb ko'z chiqarding degan bir pozitsiyada haliga qadar davom etyapti. Bu tomoni ham bor. U tomoni ham bor, haqiqat. Chunki u yerda Shia omilini bular yaxshi Shia kartasini yaxshi o'ynab yubordi.
yerdagi Iroqdagi shiyalar hukumatga kelib qolib, Iroq bilan yaqinlashib ketib qoldi. Lekin shuni ham aytish kerakki, ba'zi ham mana bu Kubaliklarda ko'rganmiz, qaraymiz, mana shu Iroqdagi hukumatlar ba'zi Amerikani ta'siri doirasida bir hukumat hisoblanadi. Chunki to'liq mustaqil bir anoga ega deb qarash qiyinroqda ularda. Qaysi davlat harbiy bazalari bor hozir Iroqda? Iroqda Amerikaniki bor. Endi mana Turkiyaniki 5 ta Turkiyaning 4 5 ta o'sha aynan shimoliy Iroq hududlarida 5 ta bazasi bor ekanligi ma'lumot sifatida keltirilgan. Keyin Eronda ham mana bu proksi aligilari bor, guruhlari bor Iroqda. Undan tashqari yana shuni qo'shimcha qilish kerakki, o'sha Suriya bilan bir qator Iroq chegarasida ham o'sha xavfsizlik hududi yaratilish bo'yicha turk operatsiyalari olib borilyapti. Shunday, u mana 6 yildan beri panja operatsiyalari davom etdi, 5-6 yil davom etyapti bugungi kungacha. U chunki o'sha Turkiya boy aytgandek Iroqda o'sha PKK unsurini o'sha rivojlandi, o'sha yerda Suriyadan keyin Iroq hududlari ham aynan o'sha Turkiya uchun xavfli bo'lgan kurd ayirmachi harakatining bir baza sifatida, o'sha istiqomat yeri sifatida ko'riladi. Mana shu chegara oldi hududlari. Bu yuqorida aytdim, 15 dan ortiq harbiy amaliyotlar o'tkazgan. O'sha 1980-yil yildan to bugungi kungacha. Rahmat, Tomon aka. Xo'p, endi Iroqdagi vaziyat nihoyatda chigal. Sababi Iroq aholisiga, ya'ni 60% ga yaqin aholi shiyalarni tashkil qilar ekan, Eron Tehronning va Eron shiya imomlarining ta'siri nihoyatda katta. Shuning uchun yurdagi qudratli imomlar va xalq bilan hisoblashgan, ya'ni Saddam Husayn ketgandan keyingi bosh vazirlar Eron bilan hisoblashga majbur. Lekin xavfsizlik nuqtai nazardan ular Amerikaga bog'langan. Ya'ni demokratiya nuqtai nazardan, ijtimoiy o'zlik va diniy o'zlik nuqtai nazardan Eronga bog'liq bo'lsa ko'proq, demak, xavfsizlik nuqtai nazardan Amerikaga bog'liqlik darajasi bor. Misol uchun, har doim Tehron talab qiladi Amerikaning harbiy bazalarini chiqib ketishini. Lekin rasmiy Bag'dod ularni chiqarib haydab sola olmaydi. Va'da beradi, lekin amalga oshira olmaydi. Chunki amalga oshirishi o'zining manfaatlariga to'g'ri kelmaydi. Va shuning uchunki bugungi Iroq bu bir qancha qudratli davlatlar o'rtasidagi bir juda ham tanlov, murakkab tanlovda qolgan, murakkab bir vaziyatda qolgan davlat hisoblanadi. Yana bitta qo'shimcha bor edi. Haqiqatan ham to'g'ri aytishyapti. Xavfsizlik masalalarida bevosita Amerikaga bog'liq nimada ko'ramiz? Bitta yaxshi bir yoqqan misol bor. Mana IShID paydo bo'lganda, IShIDga qarshi kurash uchun Iroq hukumati Irondan boshqadan emas, Amerikadan yordam so'ragan. Amerika va Buyuk Britaniyadan. Shunda Amerika bilan Buyuk Britaniya u yerda harbiy operatsiyalar olib borib, Iroqda mana shu Mosuldan, Kirkukdan IShIDni haydab chiqargan edi. Suriyadan esa Rossiya haydab chiqdi. Endi shiya markaz, shiya omiliga bir to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Iroq va Eron shiyalikning markazi sifatida o'zlari o'rtasida raqobat bor. Va bugungi Iroqdagi siyosiy hokimiyatda bo'lgan shiyalar Irondagi diniy rahbarlarni, o'sha oyatullohlardan ko'ra o'zlarining diniy rahbarlari bor. Ular o'sha Muqtada As-Sadr, Musa As-Sadrlarni ulardan yaqin Iron ustunroq ko'radi. Bu masala ham Iron va Iroq o'rtasidagi Iroqda shiyalar hokimiyatga kelgandan beri ham Ironning bilan o'rtasidagi munosabatlarga to'siq sifatida baholash kerak. Chunki mazhab nuqtai nazaridan shiya bo'lishi mumkin bugun siyosiy elitani ko'pchilik qismi, lekin ularning qarashlari farqli. Ya'ni Irondagi bilan Iroqdagi shiyalar ma'lum bir masalalarda Karbala anonsi ham Eronda joylashgan. Iroq hududida. Shuning uchun ham Najaf, aynan o'sha shiyalik shiya maktablari, tarixiy markazlari aynan Iroq hududlarida joylashgan. Shuning uchun Eron noiloj o'zini qo'mini tashkil qilishga majbur bo'ldi. Xulosalar bo'lsa, mavzu yuzasidan aynan Turkiya va Iroq munosabatlari bo'yicha. Turkiya Iroq munosabatlarida shuni aytishimiz mumkin, xulosa o'rinda Iroq har doim Turkiya uchun strategik ahamiyatga ega bir davlat hisoblanib qoladi. U yerda boyagi aytganlarimizdan tashqari Kirkukda masalan turkomonlar yashaydi. O'zlarini turkmiz deb hisoblaydi ular va u o'sha Kirkukni asosiy aholisi shular hisoblanadi. U Kirkukda esa juda katta neft va gaz zaxiralari bor. Va doimo ba'zida shu Turkiya ham mana shu Turkiy xalqlarini, u yerdagi ligilarni qo'llab-quvvatlash uchun ozchiligini gapirib turadi, o'sha yerda fikrlarini berib turadi. Keyin mana yana qisqacha xulosa o'rnida ham aytib ketish kerak, masalan o'sha
IŞİD'dagilardan keyin bir qancha turkomonlar Turkiyaga qochib o'tgan edi. Keyin yana qaytib keldi. Turkiyani o'zlari uchun haligi deb hisoblaydi. Va boyaga aytganimizdek energiya resurslari va xavfsizlik masalalari, ya'ni PKKga qarshi kurashda Barzani oilasi bilan ittifoqchiliklari Turkiya uchun nihoyatda ahamiyat kasb etdi. Xulosa o'rnida shuni aytish kerakki, Adolat va taraqqiyot partiyasi Turkiya hokimiyatiga kelgandan keyin o'sha paytdagi o'sha bu partiyaning o'sha nima deymiz, mafkurasi sifatida ko'riladigan Ahmad Davuto'g'li, keyincha tashqi ishlar vaziri ham bo'ladi. Bu kishi bir tez o'rtaga tashlaydi. Turkiya qo'shnilar bilan nol muammo degan bir tamoyil ishlab chiqaradi. Ya'ni biz qo'shni davlatlar bilan atrofda Suriya bilan, Iroq bilan, Eron bilan, Armaniston bilan va boshqa mamlakatlar, Yunoniston bilan kabi mamlakatlar bilan mavjud muammolarni hal qilmasdan turib hech qanday iqtisodiy va siyosiy taraqqiyotga erisha olmaymiz degan bir nima edi bu tamoyil edi. Lekin bu keyinchalik Arab bahori bilan bog'liq vaziyatlar bu doktrinani o'sha tamoyilda ishlashiga to'sqinlik qildi va bugun Turkiya mana shuni bir siyosiy iqlim o'zgarishidan Turkiya qaysidir ma'noda mana shu qaytish bir qilayotgan bir nima deymiz, harakat sifatida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Turkiya o'sha qo'shnilar bilan mavjud muammolarni nol muammo tamoyiliga asoslangan bir munosabat o'rnatib, mintaqada o'zining siyosiy ta'sirini orttirishga harakat qilayotgan bir harakat sifatida ko'rish mumkin. Rahmat. Xo'p, bugungi Turkiya elitasi va jamoatchiligi Erdo'g'onning mana bu safarini kurd separatizmiga qarshi kurashda katta bir g'alaba sifatida ta'riflayapti. Turkiyadagi markaziy gazetalar buni katta g'alaba va separatizmga nuqta qo'yildi, birinchi qadam, yirik qadam tashlandi degan bir ko'tarinki ruhiyatda. Iqtisodiy va boshqa loyihalarni ahamiyati albatta yuqori, lekin Turkiya jamoatchiligi uchun, Turkiya jamiyati uchun, ya'ni esingizda bo'lsa, bir vaqtlar haftasiga Turkiyada terroristik aktlar bo'lardi. Va Turkiyaning davlatchiligi uchun ichkaridan Turkiya hokimiyati legitimligi va jamiyatning taraqqiyoti uchun ichki parokandalikning eng asosiy omili bu turk separatizmi, turk ayirmachiligi edi. Erdo'g'on o'zini islomiy qarashdagi siyosatchi deb biladi va hokimiyatga kelgandan keyin bir necha yillar davomida mana bu terroristik aktlar yoki separatizm ma'lum bir ma'noda juda ham pasayib ketgandi. Lekin mana uzoq muddat hokimiyatda qolayotgan Erdo'g'on uchun asta-sekin keyingi yillarda separatizm boshqacha bir ko'rinishda, lekin bo'y ko'rsatib borayotgan edi. Chunki tashqi omillar ham, tashqi demak, aytaylik, qudratli kuchlar ham turk demak, kurd separatizmini qo'llab-quvvatlab keldi. Va Iroqqa mana bu safarning asosiy maqsadi, birinchi yoki birlamchi maqsadi, demak, Iroq bilan kurd separatizmiga qarshi kurashishga erishdi va bu ma'noda diplomatik ma'lum bir yutuqlarga erishdi. Lekin qanchalik bu amalga oshadi, buni vaqt ko'rsatadi. Rahmat. Va mana yuqorida suhbatimiz davomida aytilgandek, 20 dan ortiq hujjatlar imzolangan ikki davlat o'rtasida. Mana shu bayonotlar hali davom etadi. Aynan qaysi sohalar va o'sha detallari bilan biz ham tahlil qilishda davom etamiz. Bugungi tashriflaringiz va tahliliy fikrlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat.